Yo'q, Toshkent, nima gap, nima gap, endi qayerga ketyapsiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Hoy, endi nima gap? O'zi bitta sizlar qoldinglar, shu ish qilmagan, ey. Nima deganingiz? Aytadi-yu, ani chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deb. Bunaqalar ko'payib ketdi. U dostonni o'zi zo'r olib boradi. Dostonni katta opasimi? Hazillashyapsizlarmi sizlar? Qani profili? Siz подписка bo'lmaganmisiz deyman? Подписка Man bo'lgan. Подписка bo'lmaganman. Man qalban tog'a va jangga, dostonga qalban подписанный man. Ani pulli, qani pulli? Baxt olib keladimi shu pulli? Ko'tarib yurasiz, hammaga pul tarqatasiz. Bular baxt olib kelyaptimi? Savolim sizga. Soqqa money, пачка money. Pul borligida pul baxt olib kelmaydi. Bu yo'qligida pul baxt olib keladi. Moshinaga gap yo'q, tunikadan yasalgan mashina. Mana bu ma'nosi nima endi? O'zbekiston Olimpiya. Xudo xohlasa, jahon chempionatida chempion bo'lamiz inshaalloh. O'rtoqlik o'yinni ko'rdim, Kanada bilan birinchi taymda taqillatib tashlashdi. Men вообще kayf qilib yubordim. Xuddi anu Yevropani, dunyoni anu mashhur klublari o'ynaydi-yu, xuddi shunaqa o'ynadi. Manmi nima, manmi? Bu OU 7, buni ma'nosini kommentariyada yozib ketinglar, manimcha hamma biladi. Soqqa money, пачка money, tog'a va jangga подписка bo'la olasizlar. Bugundan 100 dollardan beraman. Toshkent Guruh.